O'zbek filmlari Oscar olish uchun nima qilish kerak? Katta mablag'. Ishontirib aytamanki, oltin statuetkani qo'lga kiritish uchun katta pullar kerak emas. Siz videoga like bosing, obuna bo'ling. Mana esa sizga kam mablag' bilan Oscar olishni o'rgataman. Ekraningizdagi film nomi Grand Budapest mehmonxonasi va uning byudjeti 25 million dollarni tashkil etadi. Siz uchun katta ko'rinayotgan bu summa Gollivud uchun hech narsa emas va ishontirib aytamanki, bu summa O'zbekistonning qo'shtirnoq ichidagi rejissyorlarning qo'liga tushib qolganida 25 million ta qismli serial tayyor bo'lardi. Ammo gap bu haqida emas. Grand Budapest mehmonxonasi film rejissyori Wes Anderson o'z kartinasini tayyorlashda hammasidan minimal tarzda chiqib ketishga harakat qilgan va antiqa yechimlar o'ylab topgan. Masalan, filmda sizga mana bunday qilib ko'rsatilgan epizod kam chiqimgina qilib mana bunday tarzda suratga olingan. Rejissyor bu ish orqali poyezd va temiryo'l ijarasidan, vaqtdan va eng muhimi puldan tejab qo'ygan. Haqiqiy mehmonxona esa chindan ham mavjud, ammo juda ham qimmat edi. Xo'sh, bizani izlanuvchan rejissyorimiz bu